Liverpoolni masalasidan boshlaylik. Iltimos qilaman ularga. Ya'ni qisqa format. kompakt qilsak, chunki mavzu ko'p, jamoalar ko'p, shuning uchun haligi tushunaman, fikrlar ko'p bo'lishi mumkin, lekin baribir qolgan jamoalarga ulgurish uchun. Liverpool inqirozi orada yutib qo'ygandi Chempionlar Ligasida va bo'ldi, hammasi ortda qolgan deb o'ylagandik, lekin juda unaqa emas ekan-a. Endi bunaqa tizimli bo'lib ketishini men kutmagandim. Men o'yladim, men baribir Salah formasiga bog'liq, lider, to'purar, Salah o'yini chiqmaydi. Kamida mavsumda 20 ta gol minus degani. Shuning uchun bitta shu desam, yo'q, bunaqaga o'xshamayapti. Liverpool endi mana ta'sir qilyapti-da. Jamoa butunlay o'zgarib ketgani, tarkibi o'zgarib, hujum chizig'i butunlay o'zgargani, qanot himoyachilari o'zgargani, tayanch zonasida yangi uchlik shakllangani, yangilanayotgani endi effekt salbiy ma'nodagi effektini ko'rsatyapti-da. Lekin baribir nima uchundir men o'ylaymanki, Arne Slot yechimini topadi. Men o'ylaymanki, Liverpoolning inqirozi butun mavsumga cho'zilib ketmaydi. Ammo hozir shokdaman, yaqinda 1-o'rinda bo'lgan klub 7-o'ringa tushib ketishi, bunaqasi faqat Angliyada bo'lishi mumkin. Super raqobatli liga va shunisi bilan bir zavq bag'ishlaydi deyishimiz mumkin. Oxirgi yillarda City bilan Liverpool bir dominant holatga ikkalasi chiqib ketgan edi va asosan ikkalasi o'rtasida chempionlik uchun kurash kechardi. Keyin Arsenal qo'shildi bu kurashga. Mana hozir endi Arsenal doimiy yetakchilar qatoriga, ya'ni doimiy yetakchiga aylanib qolgandan keyin Liverpoolda muammo boshlanyapti va biz yana raqobat yo'qqa chiqqaniga guvoh bo'lyapmiz. Bir tomondan raqobat bo'lgani yaxshi edi. Shuning uchun men o'ylaymanki, endi bu faqatgina Salahga bog'liq emas, kompleks muammo ekan rostdan va har doim men ko'pincha Liverpool muxlisi bilan suhbatimni aytib ketaman. Bu menga endi bemalol aytayapti. Men nima degandim? Klopp effekti bilan o'tgan mavsumni o'tkazdi bo'ladi. Hali ham shu fikrda-da. Klopp inertsiyasi bilan Liverpool o'tgan mavsum chempion bo'ldi degan fikrda. Arne Slotda bizni hali ham shubhalar, biz deb gapiryapti. Ya'ni u ma'lum bir guruh Liverpool muxlislari Arne Slotni Kloppdan darajasi pastroq, faqatgina Klopp bagajida yuribdi deb hisoblayapti. Men bunga nahotki butun mavsum yurish mumkin inersiya bilan deb hayron bo'lib fikr bildiryapman, lekin bunda hozir natijalarni ko'rib xulosaga kelyapmanki, yarim tarkib endi Slotniki. Yarim tarkib Slotniki. Slot hozir balki yangi jamoa shakllantiryapti. Lekin hamma qiyin boshlagan. O'sha klub ham qiyin boshlagan. Birinchi mavsumida yo'q chempion bo'lmagan tag'in. Albatta. Lekin to'g'ri farqi bor. Klub tashlab ketgan meros bilan Brendan Rodgers. Klubga tashlab ketilgan meros tubdan farq qiladi. Bu yerda klubni baribir mehnatini e'tirof etib qo'yish kerak. Bitta mavsum jamoa uchun haligi fundamental nima deydi, o'yin shakllantirishga bag'ishlab turib, u yog'iga ketdi g'alabalar. Slotdagi aksi bo'lyapti-da. Fundamental jamoani qabul qilib olib g'alabani mustahkamlab qo'ydi, ammo u yog'iga pasayish ketyapti. Menda shuning uchun ikkita fikr to'qnashuvi bor-da, aniq fikrim bor edi, lekin u buzildi. Hozircha bu menda buzildi. Shubha paydo bo'ldi. Qiziq rostdan, muxlislar haqida dedingiz, men hatto ko'prog'ini ko'rdim, o'qidim. Ba'zilar klubni qaytishi mumkin deb yozishyapti. Rostdan ham Slotni o'sha o'tgan mavsumda to'g'ri bagaj bor. Bu yerda hamma narsa rol o'ynaydi. Bitta narsa futbolda millionta faktorlar rol o'ynaydi-da. Klubni ham bagaji bor, Slotni ham o'sha barqarorlikni ushlagan, sochilib ketishi mumkin edi jamoa. Manchester United Fergusondan keyin nima bo'ldi, Arsenal Wengerdan keyin nima bo'ldi. Bunaqa sochilish bo'lmadi, jamoa tik holatda qoldi. Bitta detalni lekin yurg'izib yubordi. Slot va o'sha unga yordam berdi. Bu detal klub ketishidan oldin Salah bilan munosabati yaxshi emas edi. Ular bir-biri bilan gaplashmasdi. Ular bir-birini eshik orqasida tanqid qilardi, bahslashardi va hattoki Salah Liverpooldan ketadigan darajaga ham kelib qoldi. Qolish yarim mavsum deyarli, mavsumda shartnoma uzaytirish masalasi muhokama qilindi. Arab klublari katta mablag'lar taklif qilishdi va Salah bitta oyog'i bilan deyarli Liverpooldan ketadigan holatda edi. Ya'ni klub ketdi, Slot keldi, Salahga kerakli so'zlarni ayta oldi. Salah o'tgan mavsum APL eng zo'r o'yinchilaridan biri bo'ldi. Liverpoolni chempion qildi. Ya'ni bitta detal qo'shdi. Kamida bitta detal qo'shdi-da Slot. Shunaqa. Endi
Otabek aytganidek, kimlar keldi? Ha, zo'rlar keldi, lekin kimlar ketdi? Trent, Dias, Darwin Nunes. Darwin Nunes. Endi Darwin Nunes keyin Yo, Darwin Nunes menga bilasizmi nimasi yoqadi? Zo'r jihat aytaymi? Masalan, ko'p kim endi kuladi, memlarni qiladi. Yo, yo, Albatta. yo, Yo, sizga menga- emas. Umuman aytaman-da, 1 metrdan bo'sh darvozaga gol urolmaydi. Ha. Lekin qarang 35 metrdan yoki ani bisikletlarni amalga oshiryapti. Keyin qiyin qanaqadir vaziyatlarda, yo, murakkab ochilish o'zi vaziyatlarda. ko'pchilik rostdan ham Ha. kuladi-yu, o'zi ochilish masalasi bor, o'sha pozitsiyadan borish, o'sha pozitsiyada paydo bo'lish masalasi bor. Mayli, endi hozir kirib ketsak, Darwin Nunes bu alohida podkast. Shuncha Yo, men uni muxlisaman. ha, zo'r, mana kashf qildik.